Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Ovqat bizga nima beradi? Albatta, ovqat orqali biz kilokaloriyalar olamiz, ya'ni kuch olamiz. Mana shu kuch olish jarayonini mash sifatida bugun bajaramiz. Qo'lingizga bir oq qog'oz bilan ruchka olasiz-da, ozish uchun, ozish mashqlari uchun, psixologik ozish uchun olg'a. 20 daqiqa davomida o'zingizni halovatli va sokin sezadigan joyda ekanligingizni his qiling. Ana shu vodiylarni, chiroyli majnuntollarni, sharqirab oqayotgan suvlarni his qiling. Ana shu suvlarda yalpizlar, rayhonlar barglarini yetalab ketayotgan jilvalarni, jilg'alarni his qiling. O'sha paytda sabo kelib sizga eng muattar hidlarni taratganini his qiling. Miyangiz tinchlandi, qalbingiz tinchlandi, dunyodan rohat oldingiz. Siz tinchlandingiz, dunyo tinchlandi. Ana shu joylarda ovqatlanishni istarmidingiz? O'sha joylarda yugurishni isting. Tog'larga yugurib ketishni, lolaqizil tog'lar uzishni, ana shu g'or degan bolaligingizni eslang. Bola bo'lib yugurgan qirlarni yana bir marta xayolingizdan o'tkizing. Orzular qiling. Orzular sizni yaxshilikka yetaklasin. Mana shu joyda sizni halovatingiz sizni to'ydirganini his qiling. Mana shu joyda orzularingiz sizga yoqqanligini va to'ydirganini his qiling. Siz hayotda albatta katta muvaffaqiyatlarga yetasiz va yetgan insonsiz. Shulardan biri o'zingizni yengib chiqdingiz, semizligingizni yengib chiqdingiz. Sizga ana shu orzularingiz uchun quyilib-quyilib kelayotgan kuchni his qiling. Kuch nurga o'xshaydi. Osmon falakdan yaratgan sizga jo'natayotgan kuchga o'xshaydi. Ana shu nurga qarshi boradigan ortiqcha vazn sizni tark etayotganligini his qiling. Keng tabiat qo'ynida mayin izg'irin bor pallada. Uyingizda paydo bo'lib qolib, ovqatlanayotgan dasturxoningizdan faqat kerakli ovqatni likopchangizga solib yotganingizni his qiling. To'yib nafas oling. Go'yoki tog'da nafasini. To'yib nafas oling. Go'yoki yengib chiqqan nafasingizni. Har bitta fikringiz semizlikni yengib chiqqaningizga atalganligini his qiling. Dasturxonga qarang, ammo qaramang. Likopchangizga kerakli bo'lgan mahsulot, ovqat qo'ying. Kosingizdagi ovqatni bir qismini boshqa kosaga solib, kerakli ovqatni televizor bilan emas, g'ibat bilan emas, ana shu halovatingiz bilan birga chaynang. Ovqatni dushman deb his qilmang. Ovqat bu sizning do'stingiz. Sizga kuch beradigan, sizga shiddat beradigan, sizga halovat beradigan me'yor bu.
to'xting. Ovqat yeyishdan to'xtadingiz. Qorningiz to'yganini his qildingiz. Yana degan maxluq yo'q endi. O'sha zahoti dasturxonga shukrona qilib, duo qilib, yegan idishlaringizni o'zingiz bilan birga olib dasturxondan turishni maslahat beraman. O'rningizdan turing. Yeb bo'lgan zahotingiz dasturxonni tark eting. Shukronalikni bildirib tark eting va qaytib qaramang. Endi yana miyasidagi o'sha halovatga qayting. Eng yaxshi tabiat, eng chiroyli gullar, gullardagi ana shu shudring milt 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 etib ko'zingizga yoqimli titrayotgan shudring. Siz hayotga qaytdingiz. Kimdir sizga ish buyuryapti, bajaring. Kimdir sizga nimadir dedi, javob bering, ammo halovatingizga javob berib yormang. Siz tinchsiz. Siz mashoqat bilan to'ydingiz va tanangizdan ortiqcha yog' hujayralari ham chiqib ketishni boshladi. Siz o'zmoqdasiz. Siz o'zmoqdasiz.